Aynen bugün trading bo'lib qolgan telefonlar ro'yxati shunchalik ko'pki, har bittasi noyob va A+ holatda. Bu tarafda esa iPhone'larda, flagman telefonlarda juda arzon narxda bugun O'zbekistonda ishlatilmagan shunaqa eksklyuziv iPhone'lar sizlarni kutmoqda. Yonimizda vitrinada to'la telefonlar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. House Mobile bugun shunaqa katta assortimentdagi telefonlar sizlarga taqdim etar ekan. Kun davomidagi chegirmalarni batafsil ko'rib turish uchun bizni Telegram, Instagram profillarga obuna bo'linglar. Izohlarda qaysi smartfonlarga chegirma bo'lishni xohlaysizlar, hoziroq yozib qoldiringlar. Har kuni videoda, keyingi safargi videolarimizda, misol uchun sizlar aytgan telefonda chegirma e'lon qilamiz. Bo'lmasam boshladik. S24 Ultra zamonamiz eng kuchli 512 xotirali yangi de holatda 825 dollar evaziga natural titanium rangda. Bunaqa narxda 256 GB olasizlar. House Mobile esa 512 TL tavsiya etadi. Bugun eksklyuziv telefonlar 120 voltli adapterlari bilan 230 dollar evaziga yangi Note 12 Pro 5G. Bu eksklyuziv telefon. 200 megapiksellik kamerasi bor. Bu smartfonni tushunadi. Va Vivo modelini flagman oilasiga mansub modeli. Vivo V27 modelimiz. Orqasida Aura LED lampasi bor. Oldi qayrilgan, orqasi qayrilgan premium segmentdagi bu smartfonimizni Imegas bittasi o'tgan 242 dollar evaziga 440 dollarlik telefonni taqdim etaman. Premium segmentdagi telefon. Honor 200 Lite modeli 2024-yilning yaqqol namoyandasi. Zamonaviy dizayn, zamonaviy uslubda 205 ga 209 dollarni tashkil etadi. Smartfonlar absolyutna yangi, korobka hujjatlari full box holatda va 8 ga 128 GB'li Xiaomi 13 Lite 205 dollar evaziga A+ holatda bunaqa ideal holatini ishoninglar, anchadan buyon sotmagan edik. O'ta yangi holatdagi kirib keldi. Va bizda Poco modellarini M4 Pro modelimiz bor. M4 Pro juda ham kuchli model. 129 dollar evaziga A32 5G narxiga chegirma narxda. Yana bitta A32 5G narxida 8256li Realme modelimizni C55 modeli. 8256li. O'ta kuchli model, o'ta arzon narxga. Redmi Note 13 Pro Plus 5G 309 dollarga A+ yangi, absolyutna yangi korobka ochgandek bo'lasizlar inshaalloh. S20 Fan Edition Galaxy fanatlari uchun flagman model bo'lib turib, bu smartfon premium segmentda dual SIM kartali, korobka hujjatli, narxi esa 192 dollar evaziga. Yumshoq binafsha rangda, xojonalarga olib bersangiz mazza qilib ishlatishadi. 139 dollar evaziga 8 ga 256li, hattoki ekrandagi laminatsiyalari olinmagan, absolyutna yangi turgan Redmi Note 13 2024-yilning eng trend modelini sizlarga taqdim etaman. S15G'ni A- holatini 190-85 dollardan qilib berishga tayyormiz. Va bizda S10 Plus'ni katta assortiment vitrinamizda bor va 209 dollardan chiqadi. Xo'p. A- holatda A90 139 dollar evaziga zo'r sostaynada oq rangda 88 dollarga 64 tallik dual SIM kartali oddiy ko'rinishga ega bo'lgan A14 modelimiz A52 119 dollarga zo'r sostaynada, A53 ideal sostaynada 155 dollar evaziga yangi deb turibdi. Poco X6 Pro ishlatilmagan yangi zaryadlaridan beramiz ochilmagan. Bu smartfon faqat korobkasiz kelgan, narxi 289 dollarga. Note 12 Pro 8 ga 256li 262 dollarga absolyutna yangi A+ varianti. Redmi 13 130 dollar evaziga mana zaryadlari ham bor, SIM karta ham qo'yilmagan, prosta korobkasiz kelgan, orqasida dekoratsiyasiga e'tibor beringlar. Smartfon prosta bomba. 135 dollar evaziga yangi Redmi 13 ni aynan bu rangini o'ta kuchli taklif bilan rabochiy narxdan ham arzon narxda qilib beryapman. Foydalanib qolsalar xursand bo'laman. A22 ekrani shunaqangi yorqinki, ancha muncha telefonning ekranidan yorqin va narxi bor yo'g'i 115 dollarni tashkil etadi. Endi zo'r chegirmada flagmanlar ko'rsatishdan avval maslak iPhone'lar chegirma qilib bermoqchiman. Qarang, iPhone 13 ni shunaqa yangi 85 dan yuqori bo'lgan, O'zbekistonda ishlatilmagan, qaranglar, yangi A+ variantdagi iPhone 13 larni 399 dollardan qo'yardik. Hurmatli obunachilar, qorasidan chalaydigan 88% lik qorasi ham bor. Yangi deb bitta nuqtasi yo'q mana shu qorasida ham. Narxlar solishtiringlar, O'zbekistondagi eng arzon narxlar bizda bo'ladi. iPhone 14 ni 256 88% batareya bo'lishiga qaramasdan 469 dollardan 128 tallikdan 469 dan ola olmaysizlar. Hurmatli obunachilar, House Mobile da eksklyuziv arzon narxlar. iPhone 11 Pro Max 256 GB'li batareykasi ham o'ta baland, mana radnoy batareykali, desert rangda 89% batareya, narxi esa 349 dollarga.
iPhone 11 Pro 256 GB'li $280. iPhone 13 mini'ler narxi, hurmatli obunachilar, 256'lisi $345. 128'lar $325. A plus variantda hammasi 80'dan 90'gacha bo'ladi batareya protsentlari. Hattoki bizda A minus holatdagilarini siz azizlar uchun $285 iPhone 13 mini'larni taqdim etamiz. iPhone 12 128 80'dan baland A plus variantini bilasizlar, hamma magazin $435 sotyapti. Bizda esa $420 O'zbekistondagi eng ideal, eng yangi $335 eng yangi, eng zamonaviy uslubda ishlangan ranglarda eng ishonchlilarini eng arzon narxda olasizlar inshaalloh. iPhone 13 Pro larda 485, 489, 499'dan qilib beramiz. O'zbekistonda ishlatilmagan telefonni olgan paytingizda yangidan 1 gram ham farq qilmaydi. Qo'limda 1 terabaytli oq rangda, 512'li qora rangda, 512'li oq ranglari ham bor. Bular narxi eksklyuzivni arzon narxlarda. Inshaalloh siz azizlar uchun $485'dan $590'gacha boradi. 1 terabaytli 98%lilari bor. Xudo xolasa shunaqa ideal smartfonlar qiziqarli bo'lsa, shunda Telegram kanaliga hozir o'tsalar, har kuni 50'dan ortiq iPhone'larni zo'r chegirmada joylab beramiz. iPhone 8'lar deysizlarmi, iPhone 7'lar deysizlarmi, katta assortimenti bor eng arzon narxlarda. Va men sizlarga ayta olaman, Flip modellarimiz kirib keldi. Salafonlar olinmagan Samsung Z Flip 3 smartfonlari juda ham chiroyli, islomiy zumrad yashil rangda ishlangan, $230 evaziga va Flip 2 smartfoni A- holatda $145 evaziga. Samsung Fold 6 zamonamiz eng bardoshli, eng kuchli buklanuvchi smartfonini premium narxda $780. S20 Ultra smartfonlarini esa $305 A+ holatlari, A- holatlarini esa $270 qilib beraman. S21 Plus modellarimiz eng yangi A- holatini $245, A+ holatini esa $260 qilib beraman. S10 Pluslarimizni ayni damda eng tiniq A Pluslarini $190 qilib beraman. Zavodsko plyonkalar olinmagan, shunaqangi eksklyuziv holatlarda. S21larimizni esa A Plus holatlarini $235, A Minuslarini $205 qilib beramiz. Holatlar o'ta go'zal holatda va barcha ranglari borligini ta'kidlab o'taman. Bu tarafda esa S21 Ultra smartfonlarini O'zbekistondagi eng ideal holatdagilari, pashti yangi deb o'ylaysizlar, qo'llaringizda turgan paytda bitta ham nuqtasi bo'lmaydi. Bunaqa A+ holati $360, A- holatlari $320 tashkil etadi. Note 10 Plus modellarimizni katta assortimenti A+ holatda $245 bironta nuqtasi yo'q bo'lgan, zaril bo'lgan paytda ishoninglar, birorta magazinga borib Note 10 Plusda bitta ham nuqtasi yo'qini topa olmaysizlar. Bu juda ham qiyin ish. Buni men o'zim boshimdan kechirganim uchun sizlarga aytib beryapman. Men o'zim har kuni deyarli ko'plab magazinlarni analiz qilib boraman va o'zim so'rab ko'raman, bunaqa ideal telefon topa olmayman. Men biz bu narxlarni 80 dan ortiq magazinlarning narxini solishtirgan holatda eng arzon narxlarda chiqarganmiz va sizlar aytishlaringiz mumkin, narxlar qimmat, bu skidka bas. Yo'q, bu skidka narxlar. Bunaqa ideal smartfonlar bunaqa narxga topa olmaysizlar. Topgan taqdirlaringizda bundan qimmatga olasizlar. Men sizlarga reklama qilib turib, A minuslarni, B pluslarni arzon-arzon qo'yib ko'rsatsam, borgandan keyin sizlar baraka topmasalar, buni qizig'i yo'q, buni bizga keragi ham yo'q. Hurmatli obunachilar, maqsad sizlar baraka topishlaring, shunaqangi noyob telefonlarga ega bo'lishlaringni xohlaymiz. S22 Ultra'ni eng tiniq A+ holatlarini $460'dan A+, ya'niki bironta nuqtasi yo'q, va'daga muvofiq borsa, yo'qsa kim pul to'laysizlar va bu smartfonda barcha rangi borligi va A- holatlarini sizlar uchun chegirmada $430-440'dan B+ larni $390-400'dan qilib beramiz. A90 modellarimizni katta kalitsivada oq qora rangi chiqqan salafonlar olinmagan $160'dan. Inshaalloh $160'dan deyarli kelayotgan narx shunga yaqin keladi. Narxlarimiz arzon. Mana A- desalar ham bor, mana $138 ideal holatda. Bizda variantlar ko'p. Hali qimmat deb kommentariy yozayotganlar, iltimos misol uchun bitta odam gapirgan gapiga javob qilish kerak, qimmatligini isbotlab bera olmaysizlar. Inshaalloh telefonlarimiz narxiga yarasha, qiymatiga yarasha narx baholanadi va har kuni narxlarni biz solishtirib boramiz narxlarni. Inshaalloh eng arzon narxda olishlaringizga kafolat beraman. S23 Fan Edition $395 bironta salafonda olinmagan Snapdragon 8 Gen 1 protsessoriga ega bo'lgan telefon. Hozir ham bitta dastavka qo'rayapti, sotildi bittasi.
LG Velvet smartfonlari super mushni, super yoqimli, olov rangi, yonib ketaman deyapti. 8 ga 128 GB'li 165 dollardan chegirma narxlarda taqdim etaman. Va kun davomida bu ko'rsatayotgan modellarimiz 2-chi filialimizdagi telefonlar edi. 1-chi filialda bundan-da katta assortimentda, bundan-da qiziqarli, bundan-da arzon narxlar Telegram, Instagram profillarga joylab borilmoqda. Albatta bizni ijtimoiy tarmoqlar orqali aktiv bo'lib kuzatinglar. Hayatgancha qaysi smartfonda keyingi videoda chegirma qilaylik. Uni ham hozirroq izohda yozib qoldiring. Inshaalloh siz izohingizni shaxsan o'zim o'qib, keyingi videoda siz aytgan smartfonni eng arzon narxda taqdim etaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.